Assalomu alaykum. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni 25 yildan ortiq katta sahnada o'zining qo'shiqlari bilan ko'pchilikning ko'nglidan joy olib kelmoqda. Lekin to bugunga qadar uning turmush tarzi, xonadoni hech bir ommaviy axborot vositalari tomonidan yoritilmagan. Demak, eksklyuziv lavhalar faqat bizning telekanal orqali. Aytgancha, bugun biz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva xonadonidamiz. Go'zal kuz faslining 15-oktyabr kuni Jalolobod shahrida Abdurahmon aka va Sanobar aya xonadonida to'ng'ich farzand dunyoga keldi. Yaxshi niyatlar ila unga Mavluda deb ism qo'yishdi. Bolaligidan jajji Mavluda o'sha paytning mashhur qo'shiqlarini xirgoya qilib yurar va barchaga uka singillarga konsertlar qo'yib berar edi. Hozirgi kunda Mavluda Asalxo'jayeva 5 uka singil uchun ham opa, ham maslahatchi, ba'zilariga esa qaynonadir ham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mavluda opa, mana hozir hovliga kirishimiz bilan bir shinamgina chiroyli hovli ko'zimizni ostida turibdi. Endi bu hovliga yaqinda ko'chib kelganmisiz? Yaqinda ko'chib keldim. Bilasizmi, men hovlini endi qanaqa tushunish mumkin, lekin shuncha yil davomida 25 yil davomida deymanda endi ko'chib kirdim desam boshqacha bo'ladi. Chunki undan oldin hovlim bo'lgan nima tomonda endi o'zimga kerakligimda o'zimga yoqqan qulay qilib endi yaqinda mana ko'chib keldim. Chunki 25 yil davomida hali ukalarim bor, singillarim bor, qaynonalarim bor. Ularni sharoitini to'g'rilab turib, keyin o'zim kirishga harakat qildim. O'zingiz siz berganmisiz loyihasini? Men o'zim shunaqa bo'lsa deb aytganimda o'g'lim shali chizadiganlarga borib, shunaqa nima qilishgan. Shu birgalikda. Bu yerda xonalar men nazarimda juda ham ko'p bo'lsa kerak. Xonasi, bilasizmi? Bir xilgi juda ham o'zi boshqacha o'ylagan edim. Endi boshqacharoq qilmoqchi bo'ldim-da. Undan keyin endi aytaman, tepaga chiqib ketgandan keyin yarmi yetganda podval to'g'risida gapirdim, keyin ukalarim opa senda podval yo'q deb qoldi. Voydan! Eski chiqib qoldi deng podval. Endi podval bo'lmasa nima bo'ladi desam, nima qilishmadi desam, podval yo'q. Bu yoqdan podval desam, keyin bu yoqda podval bo'ladimi, keyin podval tepasiga ko'tariladimi, shu bilan ko'payib ketib qoldi. Keyin bir xilgi uylar borki chiroyli qilib quriladida, ichiga o'ziga yarasha, oilangga yarasha qilinadida, keyin mehmonlar keladigan bo'lsa mehmonlarga joy yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun biz mehmondo'st bo'lganimiz uchun mehmonlarga ham xonalar ko'p bo'lishi kerak deb xonasini ko'paytirib yuborganman. Qani endi bir tomosha qilamiz xonalaringizni. Mavluda opa, mana bu tasviriy san'at asarlariga kim qiziqadi? O'zim ham qiziqaman, Mohiya ham, Sinim ham juda ham yaxshi qiziqadi. O'zim ham yaxshi ko'raman. Bitta uy uchirib qo'ydim-mi? Bu qizim xonasi edi. Hozir huvullab qolgan endi. Ha, qizingiz endi boshqa joyga uzatilib ketdi. Uzatilib ketdi. Juda ham chiroyli, shinam xona ekan. Qo'g'irchoqlarga juda qiziqar ekanlar-da qizingiz. Ha, qiziqadi. Qiziqadi juda ham. Hozir kimni xonasiga ketyapmiz? Bu Nabira xonasi, Mustafoni xonasi ekan. Ha. Oh, bizda chiqdi. Uni xonasi eng kattasi, kattaroq deya, chunki bemalol bo'lsin dedi. Shu yeri egasi dedi. Egasi shu yerda egasi. Ha, yaxshi. Magnitofonni ham qo'yib oladi. Ha, o'ynaydi rasa. Bu yerdan pastga tushib ketsa bo'ladi-da, bu yerdan chiqsa ham bo'ladi, naryoqdan chiqsa ham bo'ladi. Demak, sizning uyingizda har qayoqdan yo'l ko'p ekan. Yo'l bor. Bor. Juda ham chiroyli ekan-a. Podvalimiz hozir endi hali tugagani yo'q, chunki buni bir ikkita qiladigan joylari bor. Bu demak o'zingizning shaxsiy basseyningiz bo'lsa kerak. Lekin o'zi suzishdan qo'rqaman, juda chuqur bo'lib ketgan. Endi ozroq qildiraman suvini deyman. Yo'q deb bu yerga
Qancha suv ketadi, bilasizmi? Bilmayman. O'zi aslida bunaqa qilmoqchi emas edim, bu tomondan qilmoqchi edim, nimani? Bu yerdaligi bilyard o'ynaydigan nimani bu yoqqa qildi, bu bu yoqqa qilindi. Bu hali demak, bitgani yo'q, tugamagan. Bitgani yo'q ekan. Hammasini tugata olmadik. Endi Üçüncü. Dördüncü kavadan var mı? Yok. Üçüncü kavadan var. Bu bana mehmanhane. Üçüncü kavadaki mehmanhane. Moldepe, mehmanlar şunçalik köp geladı mı? Cüde köp mehmanhaneler üyinizde. Çünkü köp geladı ham köp olsa yaxşı da. Uzun mehman dost mu? Mehman dost mu? Yaş görürüm ben. Her bir xona o'zgacha dizaynda ishlangan ekanda, bu xonangizning nomi nima? Versace. Ha, Versace fonida bo'lgani uchun Versace xona deb nomlangansiz-da. Endi ko'pincha o'zimcha o'ylayapmanki, ana divan kresloda ko'proq o'tiriladi-yu, bir xilgi paytda yana bitta anaqa qo'yib, yerda o'tiradigan qilsa ham bo'ladi deb ko'pincha anaqa taqib qo'yib qo'ydim. Milliy. Ha, milliy. Endi milliy emas-u, pastda o'tirsa ham yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Keyin nima desam bo'ladi? Endi har bir xonani o'ziga yarasha bir qanaqadir o'zlarining nimasi bo'lsa yaxshi bo'ladi deb xona ko'paytirgan ekanman shekilli. Nazarimda har bir xonaga kirsangiz, har bir xonani o'zini rangi, o'zining dizayni, demak, o'xshashlik yo'q. Yo'q, yo'q. Bo'ladi-ku, biz bilamizki, ko'p san'atkorlarning do'stlari san'atkor bo'ladi. Sizni do'stlaringiz san'atkorlardan iboratmi? Endi men do'stlarim faqat san'atkorlardan iborat emas. Oddiy mi o'zimiz xalqimizdan ko'p chunki har sohadan bor. Har sohadan bor. Mana uyingizda xonalar juda ham ko'p ekan. Zinalar o'zingiz adashib qolmaysizmi? Boshida adashib qolib yurdim, endi hozir o'rganib qoldim. Bu yer ham mehmonxonalardan iborat bo'lsa kerak. Bu uy oldin qurilgan uyda. Keyin bilasizmi, bunday buzib tashlashga yangi 1-5-6 yil oldingi qurilgan uchun ko'z qiymadi. Ko'zim qiymadi-da, keyin yo'q, buzmayman buni ham dedim. Boshqatdan hamma narsani boshqatdan qildim. Endi bu yerda-chi, masalan, repetitsiya qilamiz, keyin nima studiya ovoz yozamiz. Hamma ansambldagi bolalar hamma nima shu yerga kelib shu yerda bo'lishadi hammasi. Bo'ldi-ku, mana hozir turgan joyimiz. Aynan. Bu yer nima deb ataladi? Bu yer endi balkon desa bo'ladi. Endi bu yerlarga ham mana bahor, yoz kelyapti. Bu narsalarni endi qo'yamiz. Dekorativniy narsalarni endi qo'yamiz. Demak, tabiatga chiqib ijod qilasiz-da. Ha, endi qo'yamiz. Biz bilamizki, siz juda ham ko'p safarlarda bo'lasiz. Ijodiy safarlarda demoqchiman-da. Uyda bolalar, nabiralar tarbiyasi bilan ko'proq kim shug'ullanadi? Endi bolalar bilan ko'proq uni sinim, yana o'zim ham. Endi baribir tarbiya deganingizda uni hadeb bilan tarbiya qilmaysizki, u o'zingizga bog'liq, chunki hamma narsani boshdan, masalan, shu narsani qilma, bu narsani qil deysa, shunga javob bersa bo'ldi. Demak, baribir ham tarbiyani boshida o'zingiz turasiz. O'zim turaman. Agar mana singillarim, jiyanlarim ko'chaga chiqadigan bo'lsa ham, bir yerga boradigan bo'lsa ham, o'zim olib bortirib olib keltiraman. Yonida ikkita odam ham sizdan so'rashadi. Lekin uni masalan odamda o'zida bo'lmasa, uni ming hamma yerdan 10tadan qorovul qilib qo'ysangiz ham, uni anaqa qilib bo'lmaydi, o'ziga bog'liq, lekin hammasi xudoga shukr yaxshi. Biz oiladagilar gapimizga quloq soladi. Moldepa juda ham chiroyli ekan. Mehmonxonami bu yer? Yo'q, bu yer xol. Mehmonxona zal narigi tomonda. Demak, boy aytganingizdek, mehmonlar juda ham ko'p kelganligidan xol ham qilib qo'ygansiz. Xol, zal, keyin shu nima deydi, har bittasiga xonalar ham bor. Pardalarni kimni dizayni? O'zingiz buyurtma asosida fikrlaganmisiz? Buyurtma qilganmiz, bir Gulnoza degan qizimiz bergan, juda ham menga o'rtadagilari bir ajoyib ekan. Boshqacharoqda har kimiki o'xshamasin deganimda shunaqa narsalar qilib bergan edi. Yaxshi, o'zimga yoqadi.
Mo'ldapa, shu yerdagi albomlar diqqat e'tibor tortyapti-da, ma'lum ishlarni ko'rsang. Ha, bo'ldi mana. Juda ham albom birinchidan ko'p, ikkinchidan mana yaqinda qizimni uzatdim, qizimni yaqinda Marjona xonni. Shundan albomlar qildirganmiz. Bitta qizingiz, bitta o'g'lingiz. Ha, bitta qiz, bitta o'g'il. Yosh katta, o'g'lingiz. Qurbonjon, ha? Qurbonjon, ha. Kızım hem haligi özümü yoktirgan, özümü tanigan, bilgan insonlarga turmushga chiqdi. Men bir tane aslanı maktab ötüp geçişim kerek, çünkü onu aytmasam iloji yok. Çünkü kızımı şu oilasidagilari özlariga o'xshaydi. Ayniqsa Dilaromxon qaynanasi juda ham hurmat qiladi bir-birini, juda bir-biriga mos, bir-birini juda ham qaynanaga o'xshasa baxtli bo'ladi. Juda ham yaxshi. Hayron qolaman. Bir-biriga juda o'xshaydi. Xarakterlari ham o'xshaydi. Iloyim baxtli bo'lsin. Qani endi bir demak, bu to'y marosimidagi suratlari. Suratlari kiyog'im. Menga mana shu rasmlar yoqadi. Juda chiroyli olishgan. Juda ham chiroyli. Bo'ldi. Bu yerda nimaga bir raqam bir qo'yib qo'ygansiz? Bu adashib ketmaslik uchunmi? Ko'p uyda deyman. Bu rasmlar juda ham ko'p chiqargan. Keyin bu chim? Bu konsertimdagi. Demak, birinchi konsertdan bu. Yo, bu konsertimni bundan 3-4 yilga oldingi konsertim, 2 yil oldingi konsertimda. Demak, sevimli albomingiz bo'lgan. Albom birinchi. Bir ko'p, juda ham ko'p bo'lgan rasmlar. Nechta albomlaringiz bor? Ko'p. Hisob endi hisobini bilmayman. Juda ham ko'p rasm o'sha konsertlarimda olingan, har birta kiyib chiqqan kiyimlarimda ham olgan. Shuning uchun bu rasmlarni ataylab tushirish kerakki, chunki rasmga kiyimlaringizni tushasizda, qaysi yaxshi turibdimi, yomon turibdimi, hamma narsa bilinadi. Shundan qanaqa kiyim kiysang bo'ladi, chunki bir xilgi paytlarda ko'pincha haligi televideniyada risollardan xafa bo'lishimiz mumkin-da, bir xil paytlarda unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti, lekin shunga yarasha o'zimizni kiyimimizni o'zimiz tanlashimiz kerak ekan. Shu hali o'zingni bilmagan, hali o'zimizga yoqqani bilan rasmda yo anaqada ko'rsangiz boshqacha ko'rinadi. Shuning uchun sekin-sekin o'rganyapmiz. Konsertdan keyin kiyimlaringizni nima qilasiz? Hammasini chiroyli qilib qo'yib qo'yaman. Demak, o'zingizda qoladi. O'zimda qoladi hammasi. Unga uy ham sig'masa kerak. U endi iloji yo'q. U nechinchi yilgi birinchi qo'shiq aytgan kiyimlarim ham bor. Ularni ham qo'yib qo'yganman. Ko'rsatmasangiz kerak. Endi bir nima bo'lsa ko'rsataman. Chunki u estalikda. Bu anaqani shu Qurbonjonniki. Unda ham shu to'ydan bulardan bitta qo'y nima bor, lekin juda ham ko'p tushilgan. Bitta hamma meni yaqinlarim, mana do'stlarim. Mavluda Asalxo'jayevaning to'ng'ich farzandi Qurbonjon Qilichev. Xususiy tadbirkor, oilali, ikki farzand otasi, sportning ashaddiy muxlisi. Bo'sh qoldim deguncha uni sport majmuasida, suzish havzasida yoki kompyuter oldida topishingiz mumkin. Shunaqa deyishadiki, Qurbonjon, ya'ni o'g'lingizni ayoli, keliningiz, o'zingizni singlingiz ekan. To'g'ri. Demak, sizni singlingizmi yo keliningizmi? Yo, bilasizmi? Shunaqa deyishim mumkin. Boshqacha tushunmaslik uchun Davlet xo'jayinimni birinchi turmushidan bitta o'g'lini men o'zimga kichkinaligida olib olganman. Demak, bu Qurbonjon. Qurbonjon, uni men o'zim katta qilganman. Shuning uchun men keyin o'zimni eng kichkina singlimni Qurbonga berganman. Ha, demak, siz o'zingizni singlingiz kelin bo'lgan. Kelin bo'lgan, ha. Kelin juda ham yaxshi. Juda ham baxtli bitta qiz, bitta o'g'li bor. Bir ona. Fohigul, juda bir ajoyib holatda Mo'lida opa sizga qaynonalik qiladilarmi yoki opalik qiladilarmi? Bir xil paytlarda qaynonalik ham qilib ko'rdim. Eslarga tushib qolganda, ayniqsa to'ylarga ketayotganimda, tug'ilgan kunlarga ketayotganimda telefon qilib tergab turadilar. Boshqa paytlarda yo'q, uyda unaqa qaynonalik qilmayman umuman. Shu bu joyga chiqqanda obязательно qayerda yuribsan, nima qilasan, kim bilansan, kim olib keladi seni deb qaynonalik qilib turadilar. Mo'luda Asalxo'jayeva uyda qanday insonlar? Ochiq ko'ngilli. Oilada juda ham yaxshi insonlar, endi yomon jihatlari yo'q, kamchiliklari ham bor bo'ladi-yu, endi yaxshi tomonlari ko'p. Hammamizga, mana oilamizga ham aka-ukalar, kenelarim hamma tanish-bilishlar yordam beradilar. Tabiatdan juda ham xushchaq insonlar. Sizning xarakteringiz qaysi farzandingizda bor?
Benim karakterim... Bu nabirelerde ama. Yani nabirelerden çıkış mümkün. Kızım karakterim, benim karakterim yokşamaydı. Çünkü judayam yuvaş. Ailenin kenjetoyi Marjona. Sharqshunoslik institutining talabasi. To'ylari 2009-yil noyabr oyida bo'lib o'tgan. Mohajulda bor. Hozir qurbonga bergan senimda bor xarakter. Menga o'xshagan xarakter bor. Mohigul Asalxo'jayeva, Mavluda Asalxo'jayeva singlisi ham kelini. Oilali, Qurbonjonning juft haloli. Gulbahorda ham yo'q, unaqa emas. U juda ham unaqa. Guli Asalxo'jayeva. Hozirgi kunda o'z muxlislarini topa olgan san'atkor deb ayta olamiz. Oilali, 3 farzand onasi. Taomlar tayyorlashni xush ko'radi. Mavluda opa talabchan bo'ladi. Endi opam albatta oilamizda kattalari bo'lganchi talabchanlar so'zini bizga o'tkazadilar. Endi nima deb o'ylaysiz? Shu oilada katta bo'lganliklari uchunmi yoki umuman xarakterlari shunaqami? Gaplarni o'tkazadigan. Endi shu ularda oilada katta bo'lgani uchun ularda o'zini mas'uliyat sezib, shu xarakterlari ham shu oilani kattaligi uchun xarakterlari ham moslashib ketgan. O'shaning uchun men shunaqa deb o'ylayman. Xarakterlari bilan moslashib ketgan. Shuning uchun bemalol gaplarini bizga o'tkazadilar. Bu xarakter deb bo'lmaydi. Buni masalan o'zimga anaqa olganman, men o'zimga shunaqa mas'uliyatni shunaqa olganmanki, men shunaqa bo'lishim kerak, shuni bajarishim kerak. Shuni qilmasam bo'lmaydi deb men o'zimga o'zim so'z berib, shuning uchun meni bo'lmasa xarakterim unaqa nima emas haliga. Yaxshi, bitta narsani o'ylasam shu narsani qilishim kerak. Shunga harakat qilaman. Mo'lida opani xarakterlaridan siz o'zingizga singdirib olganmisiz? Opamın karakterinde ben özümde nima dedim? Özüm sezmeyim ben çünkü mesela taşkarıdan körgen adamlar. Nima deyişadi? Yürüyüşleri okşarken, gap sözleri okşarken deb aytishadi, lekin ularning karakteriga özümü karakterlariga okşata olmayman. Özüm topa olmayman. Sizge singilge qaraganday qaraydilar mı yok farzandiga qaraganday qaraydilar mı bunda? Endi opam har doim shu o'zini farzandiga qaraganday bizga qaraydi. Bir xilgi paytlarda farzandi ham qolib ketadi. Juda ham oqibatli shu kezi kelganda har narsaga shu jigarlar uchun tayyor turadilar. O'shaning uchun o'zini farzandiga qaraganday hali ham bizni hali ham kichkina deb o'ylaydi. Alohida oilali bo'lib chiqib ketsak ham shu mana akalarim, yana singillarim bor. Hali ham bizni kichkina deb haliyam bizi nima dedim bizga qayg'urib yuradilar. O'sha farzandiga qanaqa qaragan, qanaqa mehr qo'ysa, bizga ham shunaqa mehr qo'yganlar. Bitta narsa aytishim mumkin, qizlarga-da bilmadim, lekin qizlarimiz, meni qizlarim yoki meni nimalarim, hali jiyanlarim bitta yuradigan bo'lsa ko'rsam-da, og'zida masalan saqchani qilib saqchanib yuradigan bo'lsa aytaman-da men. Mumkin emas, hammaning yonida kamshani yurish yomon bo'ladi deb bizga yoshligimizda aytgan. Shuni men qizlarimga, jiyanlarimga aytaman. Ikkinchi dadam rahmatli bir marta aytganki, oldiga tushib pedagogikada o'qiganman-da men, o'qituvchilik emas, dadam ham rahmatli o'qituvchi bo'lgan. Oldiga tushib ketganman bir kun. Endi tak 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 ketyapman yoshligimda endi. Keyin dadam odat shunaqa edi, uyda gaplashmasdi, oddiy gaplashardi. O'zini kabinet chaqirib olib menga aytganki, qizim, sen meni oldimga tushib ketding, lekin ustozingni orqasidan yur degan. Endi bu hali degani, demak mumkin emas shu narsani. Kattadan oldiga tushib ketish kerak emas. Shunaqa narsalar bor-da, keyin biz ko'pam haligi hamma narsani ota-onamiz yonida ochiq-sochiq gapirmaganmiz. Abdurahmon ota Asalxo'jayev 1934-yil o'z davrining mashhur san'atkori Asalxo'ja Hofiz xonadonida tavallud topgan. Dadalari katta hofiz bo'lgani uchun shu san'at yo'lidan ketdi. Sanobar aya Asalxo'jayeva 1940-yil Namangan shahrida tavallud topgan. 1958-yil Jallobodga turmushga uzatilgan. Tibbiyot sohasi vakili, 17 nabiraning sevimli buvijonisi. Qanday taomni xush ko'radilar bunda? Osh bilan go'sht yaxshi ko'radi, non bostini yaxshi ko'radi, achchiq narsani yaxshi ko'radi. O'zlari ham taom qilib turadilar. Ha, qiladi, rosa yaxshi ovqat qiladi, somsalarni qiladi, turkmancha. Biz kelganda qilib beradi. Ovqat qilishga yaxshi.
Siz endi ko'proq mehmonga kelib tursangiz kerak. Kelib, ha, bir 15 gün, bir oy turib ketib qolaman, mehmonga kelib turaman. Mo'ldapa mana bugungi kunda mashhur insonlar, juda ko'pchilik taniydi, obro'-e'tiborli san'atkor. Bu ham o'z-o'zidan bo'lmagandir. Mustaqillik bo'ldi, xudo xohlasa. Mana prezidentimizga rahmat, yoshlarga shunday yaxshi yo'llarni ochib berdi. Mana shu sharofatim bilan mana xizmatga ko'rsatgan artistim nom oldi. Yosh oila mustahkam, yaxshi bo'lishi uchun ko'proq nimaga e'tibor berish kerak? Endi ikkalasi ham bir yoqadan bosh chiqarib, halol mehnat qilsa, o'sha yaxshi sharoitga yetib boradi. Habitasi yomon bo'lsa, baribir turmush bo'lmaydi. Mana er-xotin ikkovi yaxshi bir yoqadan bosh chiqadi. Ko'proq nimaga ahamiyat berish kerak shunda? Endi sizning hayotiy tajribangizdan kelib chiqib. Meni hayot endi shu ko'proq erkak kishini aytganda qirish kerak-da. Qizil rangni ko'proq yaxshi ko'rganim uchun nimaga qizilroq bo'lsa yaxshi bo'ladi degan. O'zim iltimos qilganman. Demak, o'zingizga qulay qilib qilgan ekansiz oshxonani. Nima taom qilib berasiz? O'zi taomlar ko'proq, masalan, turkmancha taomlar ham bor, shularni qiladim, lekin osh qilaman degan. Nima sababdan osh qilib berasiz? Chunki endi osh o'zimizni nimada endi? Milliy taom. Milliy taomimiz. Shuncha. Endi to'g'risini ayting, siz endi vaqtingiz juda ham kamku. Xuddi shunday o'zingiz tayyorlaysizmi oshni uyda yoki? Tayyorlayman. Hech kim xalaqit bermasa bo'ldi. O'zim tayyorlayman ko'p narsani. Yordamchilar kerak emasmi sizga? Yordamchilar yo'q, kerak emas. Endi bilasiz, unaqa vaqtlarim ham juda ko'p bo'lmaydi. Bir agar ovqat qiladigan bo'lsam, o'zim shuni yonimga yuboraman. Bo'lmasam qani bir taom bilan boshlasak. Endi bilasizmi, ko'proq bilasizmi men ko'pchilikchi uncha pomidor solmaydi-da oshga. Men go'shtni ko'proq yaxshi, go'sht yaxshi ko'raman-ku. Go'shtni keyin pomidorni oshini ko'p anaqa ko'p solmayman, bitta pomidorni oxirda qo'yib olaman, chunki sal boshqacharoq chiqadi. Ko'pchilik solmaydi pomidor. Men yaxshi ko'raman solishni, shuni shirinroq chiqadi. Demak, bu oshni siz ozgina o'zgacha tayyorlar ekansiz-da. Marhamat, bo'lsam boshingiz ovqat. Qani? Oldim birinchi go'shtni olaylik-a. Mayda-mayda qilib ham to'g'raladi-yu go'shtni. Yirik to'g'rayman. Mayda to'g'raganda birorta qani yo'q, aralashib ketib qoladi-ku. Shuning uchun go'sht topish qiyin bo'ladi. Yeyotganda. Ko'pchilik aytadiki, agar go'sht ko'p yeydigan bo'lsang, qarib ketasan deydi. Naborot bo'lsa kerak. Lekin qo'y go'shti yeyman. Qo'y go'shtini ham hali kichikroq qo'zichani so'yib qilsa yaxshi. Hali bir xil qo'y go'shti yaxshi emas edi-yu. Lekin qo'y go'shti ko'proq nima deydi? Odamga foydali bor. Qo'yadigan paytini qayerdan bilasiz? Qo'rilib, ana qizarib qoldi mana. Unchalik esa qo'g'irilmadi-yu, normalni bo'lganda quyiladi suv.
qancha anaqa quyishga qarab, endi necha kilo qilishingizga qarab suv quyasiz, shu bo'ladi hozir. Bu qancha payt qaynaydi endi? Bu mana hozir 40 yarim soatcha 40 minutcha qaynasa, sekin past qilib ham qilsa bo'ladi. Balat qilsa bo'lmaydi unchalik, past qilib qo'yilsa yani ozgina tuz solish kerak çünkü sal suvi sho'rroq bo'lsa yaxshi chiqadi. Ja. Mazali bo'ladi. Mazali bo'ladi. Bilay birgalikda yeyishdi ham mazali bo'lsa kerak qani o'rtaga qo'ying muxlislarimga yurtdoshlarimga sog'lik salomatlik tilayman har doim bizni muxlislarimiz muxlislar yaxshi ko'rgan muxlislar esdan chiqarmaslikni xolayman hammaga sog'lik salomatlik ilohim shu yurtimizda faqat shunaqa tinchlik bo'lsin bayram bo'lsin yurtimizda Soat millari ko'rsatuvimiz yakunlanib borayotganligi haqida xabar bermoqda. Bugungi ko'rsatuvimiz davomida biz sevimli xonandamiz haqida ko'proq ma'lumot berishga harakat qildik. Dilkashlar a'zolarida dillashguncha omon bo'ling. ¶¶